Ko'p treyderlar o'zlarini grafiklarda juda ham ko'p trend chizig'larini chizib tashab, katta xato qilishadi. Bugungi temada biz narx, yo'nalishlari va trend chizig'lari bo'yicha barcha nuanslarni ko'rib chiqamiz. Bizani qo'llab-quvvatlab, kommentariy va layklarni ayamasdan videolarimizni yaqinlari bilan bo'lishayotgan do'stlarimizga katta rahmat. Kanalimiz rivojiga qo'shayotgan hissalarni unutmaymiz. Joningiz omon bo'lsin. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Trend chiziqlari ularni qanday qilib qurish va qanday ishlatish kerak. Trend chiziqlari bu eng ko'p qirrali trading vositalaridan biri. Siz ularni kunlik tradingda yoki swing zonalari savdosi uchun ishlatishingiz mumkin. Asosan trend chizig'i bizga narx yo'nalishini prognoz qilish uchun, tendensiyani o'zgarishini aniqlash uchun, sdelkaga kirish joylarini belgilashimiz uchun ishlatiladi. Trend chiziqlarini faqat o'zini ishlatmaslik kerak. Aksincha ularni boshqa texnik tahlil usullari bilan birlashtirish kerak. Shunda ular sizning savdo sistemangizga ajoyib qo'shimcha bo'ladi. Grafikda trend chiziqlarini qanday to'g'ri chizishimiz kerak? Trend chiziqlarini chizish juda ham oson. Siz qilishingiz kerak bo'lgan narsa grafikdagi ikkita eng past yoki ikkita eng yuqori nuqtasini aniqlashingiz va ularni bog'lash uchun chiziq chizishingiz kerak. Ko'tarilish tendensiyasida trend chizig'i ikkita eng past darajani bog'lash yo'li bilan chiziladi. Pastga tushish tendensiyasida trend chizig'i ikkita eng yuqori darajani bog'lash orqali hosil bo'ladi. Garchi biz ikkita pastga yoki yuqori darajaga asoslangan trend chizig'ini chizishimiz mumkin bo'lsa, esingizda bo'lsin, narx chiziqqa 3-chi marotaba tegmagunigacha trend chizig'i tasdiqlanmagan bo'lib qoladi. Trend chizig'i narx uni 3-chi marta deganida u faollashadi. Agar narx trend chizig'ini buzsa, demak trend tugadi degani. Trend chiziqlari barcha time frame'larda chizilishi mumkin, ammo ular kattaroq time frame'larda samaraliroq bo'ladi. Bundan tashqari, trend chiziqlari ancha vaqtdan beri faol bo'lsa, shunchalik kuchliroq bo'ladi. Trend chiziqlarini qanday ishlatish kerak? Trend chiziqlarini ishlatish va ulardan foyda olish uchun ko'p usullar mavjud, ammo biz faqat eng samaralilarini olamiz. Bular narx trend chizig'idan qaytishi va narx trend chizig'ini yorib o'tish usullari. Misol uchun, narx tushish tendensiyasida trend chizig'iga 3 marta tegib qaytdi. Shu bilan narx trend pastga yo'nalganligini tasdiqlaydi. Narx keyingi safar trend chizig'iga yaqinlashganida bizni ikkita ssenariy kutishi mumkin. Yo narx trend chizig'iga tegib qaytadi. Bunda biz sdelkani trend chizig'idan pastga ochamiz yoki narx trend chizig'ini yorib o'tsa, trend chizig'idan yuqoriga ochamiz. Teskari holat. Misol uchun narx ko'tarilish tendensiyasida trend chizig'iga 3 marta tegib qaytdi. Shu bilan narx trend yuqoriga yo'nalganligini tasdiqlaydi. Narx keyingi safar yana trend chizig'iga yaqinlashganda bizni ikkita ssenariy kutishi mumkin. Yo narx trend chizig'iga tegib qaytadi. Bunda biz sdelkani trend chizig'idan yuqoriga ochamiz. Yoki narx trend chizig'ini yorib o'tsa, unda sdelkani trend chizig'idan pastga ochamiz. Trend yo'nalishlarining buzilishi turli xil talqin qilinishi mumkin. Sham trend chizig'ini faqat soyasi bilan buzganda tendensiyaning buzilishi hali sodir bo'lmadi deb hisoblasak bo'ladi va sdelkani trend chizig'idan qaytishiga ochish haqida o'ylashimiz mumkin. Sham tanasi va soyasi trend chizig'idan tashqarida yopilishi kerak. Faqat keyingi shamni ochilishida siz trend chizig'ini buzilishiga sdelka ochishingiz mumkin. Trend chiziqlari qanday ishlatiladi? Qarshilik va yordam chiziqlari bu grafikda sotuvchilar va xaridorlarni kuchini ko'rsatadigan gorizontal zonalar. Xuddi shu narsa trend chiziqlari uchun ham amal qiladi. Faqatgina farq shundaki, trend chizig'i gorizontal emas, aksincha qiyshiq. Yuqoriga trend chizig'i bu grafikda buqalarning potensial bosimini bildiradi. Pastga trend chizig'i bu grafikda ayiqlarning potensial bosimini bildiradi. Bo'ldi, tushundim deb sразу ishga kirishib ketmasingizdan oldin bu trend chiziqlarini me'yorini va o'ziga yarasha estetikasini tushunishingiz kerak. Trend chiziqlarini to'g'ri chizish me'yorlari. Avvalo, trend chizig'ini chizishingizdan oldin uni qanday chizmasligini bilib olishingiz kerak. Oddiy misol. Qaysi trend chiziqlari muhim va qaysi biriga e'tibor bermaslik kerak? Faqat asosiy burilish nuqtalariga e'tibor bering, boshqalariga e'tibor bermang. Kamida ikkita asosiy burilish nuqtalarini oling. Chiziqni qiyaligini shunday hisobini olingki, unga narx iloji boricha ko'proq tegan bo'lsin.
Xuddi yordam va qarshili darajalari singari tren chiziqlari ham ma'lum chiziqni emas, balki jadvaldagi zonalarni aks ettiradi. Shu sababli potensial narxlarni qaytarishning mumkin bo'lgan maydonini ko'rsatish uchun siz ikkita chiziq chizishingiz mumkin. Siz shunchaki bir marta chizib qoldirishingiz mumkin bo'lgan yordam va qarshili darajalaridan farqli o'laroq tren chiziqlari doimiy ravishda so'zlanishi kerak. Bunday holda trend yo'nalishini narxlarning so'nggi harakatiga mos ravishda sozlashingiz kerak. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar. Sizlar bilan Dado bo'ldi.